Biznes uchun ajoyib takliflardan biri penoblok ishlab chiqarish bizneslarini taklif qilamiz. Mana bu yerda penoblok uskunalarni har xil assortimentlardan qo'yib qo'yilgan. Mana обычный qolip, belidagi qatorlik, yevro, umuman lego, turbalik, umuman hamma turlardan bor. Mana hamma assortimentlar bu yerda mujassam. Komplektlarda mana обычный qolipdan 3 dona раствор bochka. Mana обычный qolip endi belida bir qatorlik bo'ladi, 60, 20, 30 razmerda chiqadi. Bunaqa пеногенераторimiz, пеногенераторga havo damlab berish uchun kompressor, mana mikser, pulsator, shlankalar hammasi коробка holatda, лоток, kolonna, salkam 1000 ta penoblok ketadigan penalar. Bu penoblok apparati 700 dollar joyida 750 dollar vodiy bo'ylab, 800 dollar O'zbekiston bo'ylab o'rnaydi. Bu обычный komplekt. Hamma komplektlarda qo'shimchalari bir xil, faqat mana qoliplarda farq qiladi, xolos. Bu belida ikki qatorli profilli komplekt, narigida bir qator bo'lsa, bunda ikki qatorli, sal unga nisbatan baquvvatlashtirilgani hisobiga bu komplektimiz 730 dollar joyida 230 dollar O'zbekiston bo'ylab, 780 dollar vodiy bo'ylab qilib beriladi. Mana ko'ryapsizlar, bunda ham пеногенераторi, лоток, tumba, penasi, kompressor, mikser, hamma yo'g'i bo'ladi. Endi mana trendda bo'layotgan yevro komplektimiz. Yevro komplekt deyilishiga sabab mana har bir полоса larga profil qilingan, oshiq moshiqlar qo'yilgan, taglarida ham shunaqa yetti qator profili bor. Unda mana bir qator, ikki qator bo'lsa, bunda yetti qator profilli komplektimiz bunaqa tikkasiga qilingan. Bunda ham shu 60, 20, 30 razmerda chiqaradi, faqat g'ishti tekisroq chiqaradi, sababi narigi tagida purtda ushlab qolsa, bunda ushlab qoladigan narsa bo'lmaydi. Oshiq moshiqda qochgani hisobiga ham tekis sifatli g'ishtlar chiqadi. Ko'ryapsizlar mana. Xuddi shu bunda ham kompressor, mikser, pulsator, shlanka, лоток, tumba, bir satil penasi, hamma yo'g'i bo'ladi. Bu ham yevro komplekt. Endi mana turbalik, ichi yuzlik teshiklik chiqadi, bir biriga связка bo'ladigan g'ishtlarni ham bir ko'rib tanishtirib o'taman. Boshdan связка bo'ladigan g'ishtlik variantdagi qoliplar. Ko'ryapsizlar, bunda ham o'zini пеногенераторi, раствор, hamma yo'g'i bo'ladi. Buni narxi hozir yevro narxini aytyapman, yevro narxi 850 dollar vodiy bo'ylab, 900 dollar O'zbekiston bo'ylab, joyida 800 dollar qilib beramiz. Bu komplekt 1000 dollar O'zbekiston bo'ylab, 900 dollar joyida, 950 dollar vodiy bo'ylab. Legoli varianti ko'ryapsizlar, mana shu yevroni legoli varianti, bir biriga связка bo'ladigan varianti qilib yasalgan. Buni unda ham uchta qolip, qolgan пеногенератор, kompressor, mikser, лоток, tumba, penalar hamma yo'g'i bilan bo'ladi. Bu komplektimizni narxi 850 dollar joyida, 900 dollar vodiy bo'ylab, 950 dollar O'zbekiston bo'ylab qilib beramiz bu komplekt. Mana har xil assortimentlardan bor, xonalarni bo'lish uchun обычный перегородка, yarim перегородка, yevro перегородка, yevro yarim перегородка, mana qoliplari ham har xillardan bor. Masalan, лоток, tumba deysiz, hamma narsani отдельный отдельный ham sotilaveradi. Mana заказ ga manaqa 40, 50, 20 razmerdagi qoliplar deysizmi, xonalarni bo'lish uchun umuman qanaqa variantdagi desangiz, mana пеногенераторlar ham заказной larni kerak bo'lsa qilib berilaveradi. Ko'ryapsizlar, mana penoblokka oid, umuman gazoblokka qanaqa qolip bo'ladigan bo'lsa, hammasidan qilib berilaveradi. Mana bu yoqda заказ ga anaqa o'ntiradigan bochkalar ko'ryapsizlar. Mana bugungi qoliplarimiz bu. Bu yotiq qolipdagi variantlar mana qilyapti. Mana gazoblogi buyoqda yetarlicha qoliplari bor. Endi gazoblok komplektlaridan tanishtiradigan bo'lsam, hozir gazoblok komplektlarimizni tanishtirib o'taman. Gazoblok 1500 dollardan uskunalar boshlanadi. Unda nimalar bo'ladi deganlar uchun manaqa suv yonkisi, pastda 1 tonnalik, tepada 110 litrlik shablon qilingan suv motor, tent, hamma yo'g'i bilan qilingan suv motori, nima, suv yonkisi, manaqa ikkita qolipi, manaqa мешалка si, xohlasanglar 220, xohlasanglar 380da ishlaydigan, yangi holatda bo'ladi motorlar. Shovqin unaqa baland emas, uy sharoitida bemalol qilsa bo'ladi. Oddiy простой резка si, arrasi bo'ladi xolos. Bu komplektni 1500 dollardan boshlab. Endi masalan, 10 ta qoliplik, manaqa avtomat резка lik, tagi roliklik, masalan, relslik qilib ber deganlar uchun unaqa relsli variantdagi qoliplarni ham qilib beraveramiz заказ ga qarab. U komplektimiz 6500 dollardan vodiy bo'ylab установка qilib beramiz. Shu agar undan uzoqroq bo'lsa, доставка lar hisobiga ozgina qo'shilib qoladi. 20 talik deysizmi, 30 talik deysizmi, o'shanga заказ ga qarab qilib berilaveradi. Mini gazoblok uskunalari, umuman gazoblokka oid qanaqa uskunalar bo'ladigan bo'lsa, ekranimizdagi raqamlarga aloqaga chiqsa, O'zbekiston bo'ylab olib borib, qo'yishlarni o'rgatib, ishga tushirib beramiz. Kanalimizga a'zo bo'lib, layk bosishni unutmang.